8-9 oylikka olaverasizlar. Mana to'xlani zo'ri, chempion variantida. Xudo. Like bos, kanalga obuna bo'lib turinglar. Bugun 2 800 mingdan zo'r qo'zilar qo'yib. Hurmatli YouTube kanallari, assalomu alaykum, assalomu alaykum. YouTube kanalining ashaddiy obunachilari, Optim markazining kutgan obunachilari. Xudo xolasa, o'sha arzonchi, o'sha optimchilar qishlog'iga kelganmiz, Abdulla akamizni qo'y fermalariga. O'sha lider qo'chqor bilan shug'ullanadigan akamiz, xudo xolasa, sovliq, to'qligi o'tgan qo'chqor hammasidan bor. Chempion variantlardan. Videoni oxirigacha kuzatib turing, oxirida sensatsiya bo'ladi. Xudo xolasa, aksiya bo'ladi. Bunaqa narxda O'zbekiston bo'ylab ko'rmaganmiz. Buni ma'lumotlarini shogirdlari Dilshodbekdan astoydil berishga harakat qilamiz. Dilshodbek, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, like bos, kanalga obuna bo'lib turinglar. Bugun 2 800 mingdan zo'r qo'zilar qo'yib beraman. 2 800 ming so'mdan 4-5 oylik qo'zi qo'yib berishadi. Videoni oxirigacha kuzatib turing. Xudo xolasa, like bilan obunani urib turing, narxlar siz uchun tushib boraveradi. Inshaalloh. Dilshodbek, bular qo'chqormi, sovliqmi? Bari sovliq. Bari sovliq. Ko'p obunachilarimiz shu sovliq 5-6 oylik sovliq qidirishayotgandi. Mana sizlarga sovliq. Mana zot, mana kolleksiya, seleksiya. Obunachilar, xudo xolasa, buni tanlab olsa, kelishilgan holatda bo'ladi. Xudo xolasa, narx navo, bo'y basti, yosh oyligi, hammasini ma'lumotlarini olib o'tamiz. Yosh oyligi qanaqa, Dilshod? Aka, yosh oylik 7-8 oylik. 7-8 oylikka olaverasizlar. To'qligi o'tib qolgan variantdan. Xudo xolasa, bo'y bastilarni nechiga beramiz bularni? Bastiga tortishmaymiz, bu material emas, 70 ga beraveramiz. 70 плюс минус ga olishaveradi inshaalloh. Mana zot sizlarga. Mana. Bular qayerda, Dilshod? Tojikistondagi, aka. Tojikistonda nasldor eski sort Hisori variantidan, xudo xolasa. Akalar, mana manani qarang, dumbalari, quyruqlari ochiq variantida. Xudo xolasa, videoda katta ko'rinyapti emas, qo'y asli nasli katta, xudo xolasa. Buni boqqaningizdan keyin bo'yini 85-90 1 metr qilaman degan aka ukalarimizga tavsiya beramiz. Qo'llari toza variantidan, xudo xolasa. Mana quyruqlarning hammasini ochiq-ochiq mana. Ketman dumba, undaqa dumbalar yo'q, xudo xolasa. Buni narxlari ham yengil bo'ladi. Videoni oxirigacha kuzatib turing, bo'ldi. Xudo xolasa. Dilshodbek, Aka. Xo'p, bular soni nechta? Son, aka, 27 ta. 27 ta. Maza qilib qo'y qilaman, bir tortaman degan aka ukalarimizga ekan, a? Xudo xolasa. Xudo xolasa, kuzga bu 27 tasi hop 60 ta bo'ladi. Xudo xolasa, 54 ta bo'ladi boqsangiz agarda, xudo xolasa. Sentyabr, oktyabrga tayyor qilaman deganlaridan, xudo xolasa. Buni narxlarini ham bo'ladigan qilib, yengil qilib gapiraylik obunachilarimizga. O'sha размер 32 32 размер ni bermay yurgan Abdulla akamizdan, xudo xolasa. Buni ma'lumotlarni Dilshodbekdan olyapmiz inshaalloh. Dilshodbek, bo'ladigan qilib obunachilarimizni qiynamay, tagini yengil qilib gapirchi. Aka, bo'ladiganini aytay. Kanal yangi, bo'ladigan qilib yengil-yengil qo'yib ber, obunachilarimiz kelishsin. Tortishmaydigan bu qilib aytchi. Aka, siz obunachilaringizga boshqasiga aytib yurmasdan. Pastga nomerimni qo'yib qo'ying. 38 dan bir yerga ketaveradi. Dilshod, bu 38 dan zo'r aytding, asli bozordan 300 ming, 400 ming ham arzon hozir. Meni obunachilarimga ham sensatsiya bo'lyapti, hamma videoyim, xudo xolasa. Yengil bo'ladigan qilib 34 dan Bobbar akam tagini yengil qilib obirjon obunachilarimiz qidirib kelsin. Aka, bo'ladigan 37 dan bir yerga olsa, qayergacha o'tib beraman optimal. Bo'ldi, men ham pastagi 3,5 dan tavakkal bir sana emas, savdo bo'ladigan. Ozgina sunnatini qo'yib berasiz. Yo. 37 dan bir yerga olishaversin optim. Bo'pti, 36 dan Bobbar aka, seniki emas, meniki emas. Babbar aka. Tanlab olish 38 lekin. Xudo xolasa, tanlab olishi 100 ming, 200 ming плюс минус bo'ladi, xudo xolasa. 3 600 ming so'mdan bir joyga qayiraman degan obunachilarimizga babbaraka bo'ldi, xudo xolasa. Narxi ham qulay, o'zi ham qulay variantidan, xudo xolasa, jananalarda. Bunaqasi qayda bor? 12 ta viloyatga вызов variantida inshaalloh. Xudo xolasa, videoni oxirigacha kuzatib turing, ikkinchi partiyalarimizga o'tamiz. Mana ikkinchi partiyamiz ham, xudo xolasa, mana chiqdi. Soni ozgina, ozgina bir qo'ra maza qilib qo'y qilaman degan aka ukalarimizga. To'xlini udaridan, chempionidan. Dumbalar ochiq variantidan sentyabr, oktyabrga qo'shasizlar qo'chqardi. Xudo xolasa, uyingizga boradi, tuvadi inshaalloh. 6 oy ko'tini kutsangiz. Buni narxlarini ham chiroyli qilib Dilshodbekdan olamiz ma'lumotlarni. Dilshodbek, yosh oyligi qanaqa? Aka, yosh oyligi 8-9 oylikka oldim. 8-9 oylikka olaverasizlar. Mana to'xlani zo'ri, chempion variantida. Xudo xolasa. Bo'ybasini nechiga beramiz obunachilarimizga? Bayda 80 ham bor. 76 ham bor. Hop. 75 ga beraveramiz. 75 плюс минус ga olasizlar, xudo xohlasa. 70 75 surqash degan yeridan inshaalloh. Buni qaydiki bu qo'ylar? Bu ham o'sha aytganimizdek Tojikistonniki. Tojikiston. Inshaalloh Tojikiston Papesh degan yeridan ekan, xudo xohlasa. Dilshodbek, videoni ko'p cho'zmaylik, o'zi soni kam ekan. Soni nechta? 10 ta aka, biri bitta obunachimizni qo'ying. Bir obunachimizga bir qo'ra, xudo xohlasa manani ko'ring. Ey, oyoq qo'li uzun variantidan so'ragan obunachilarimizga xudo xohlasa maza qilib qo'y qilaman degan aka ko'ramizda. Musofirdagilar ham aloqa chiqarsa, xudo xohlasa доставка lari bor. Доставка lari qayergacha? Aka, доставка sini 15 ular bo'lsa olib borib beramiz. Uy bo'lsa bo'ldi, olib borib berishadi. Xudo xohlasa telefon qilinglar, ishlang bitadi inshaalloh. Narxi ham sensatsiya bo'ladi, darin. Haligi qilishadi-yu, qo'y narxida, tovuq narxida qo'yib beraman deyishadi, quyon narxida qo'yib berishadi Dilshodbek astaydi. Xudo xohlasa. Dilshodbek bo'ladigan qilib, yengil qilib obunachilarimizga aytchi. Bir qo'ra maza qilib qo'y qilaman deganlar uchun. Aka, bo'ladiganini aytaymi? Aka, bo'ladigan siz Aka, bo'ladigan 44 dan kam bor. Yo'q, 44 dan deb odamni cho'chitmagin, Dilshod. Men ham pastdan so'ramay, haligi obunachilarimizga tagini yengil qilib, yana kelishaversin obunachilarimiz, клиент bo'lib qolsin. Qo'ylar ham zo'r ekan, narxini ham chiroyli qilib bitta gapirchi. Men ham bitta gapiraman, 42 dan babbar ekan. Seni 100 ming obunachilaringga, meni 100 ming obunachilarimizga. Aka, Babbar sizniki aka. ham emas, meniki ham emas, 4 million 100 dan obunachilarimizga распродажа ketaveradi. Like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yish. Dilshodbek chiqishmasin. Otasiga rahmat denglar, 41 dan. Xudo xolasa 4 million 100 ming so'mdan. Ey, qanaqasi bor? Beradi 41 dan. Manani ko'ring, uzunligi bir tema, o'zi bir tema ekan, xudo xolasa. 4 million 100 ming so'mdan rasm bo'ldi inshaalloh. Narxi ham yengil, o'zi ham darim bo'ldi. Mana qo'y. Mana sizlarga zot qilaman degan aka ukalarimiz-chi, xudo xolasa. Narxi ham darim bo'ldi. Buni 3-partiyaga o'tamiz, xudo xolasa, ikkinchi partiyamiz o'z nihoyasiga yetdi. Videoni oxirigacha kuzatib turing, aksiyani oxirida qo'yamiz. Mana shu 3-partiyamiz ham chiqdi mana xudo xolasa. Buni narxlari sensatsiya bo'ladi. O'zbekistonda bo'lmagan narx. 2022-yildagi narxni qo'yib beradilar xudo xolasa. 3-partiyamizga ozgina ozgina maza qilib qo'y qilaman degan aka ukalarimiz uchun musofirdagilar ham aloqa chiqarsalar, musofirdagilarga xudo xolasa narxlar ham sensatsiya bo'ladi inshaalloh. Доставка xizmatlari ham bor. Доставка xizmatlari ham bor, xudo xolasa. Buni ma'lumotlarini o'sha arzonchi, оптом chi Abdulla akamiz shogirdlari Dilshodbekdan olamiz, xudo xolasa. Dilshodbek, yosh oyligi qanaqa bo'ladi? Yosh oyligi 4-5 oylik. 4-5 oylikka olarsizlar. Suyagi bor, suyagi buzuq variantida, xudo xolasa. Bo'ybasini nechaga beramiz obunachilarimizga? Pastda 70 ga olib tursin. 70 плюс минус ga olaverasizlar. 70 75 surqash degan yeridan. Xudo xolasa bu ham nasldor variant. Oyoq qo'li uzun variant, xudo xolasa. Narxi ham darim. Bir sanaman degan obunachimizga ketaveradi. Telefon qilishadi, olaman deyishadi inshaalloh. Telefon nomerlari ekran ostiga qo'yib qo'yamiz. Manoni qo'y. Qayda beradi bundaqa qo'ydi. Narxi nechi pul Dilshodbek? To'rrasini bir joyga olaman degan obunachimizga. Aka, boshida aytganimizdek 28 dan olishaversin. 2 million 800 dan оптом iga bir joyga olishaversin. Beradi 28 dan mash qo'ydi. Qayda beradi? 2 million 800 dan bir sanayman degan obunachimizga ketaveradi xudo xolisa. Bozorda ham bo'lmagan narx. Aytamiz-u, bozorga borib bo'lmay sarson, bozorda saroyda arzon. Ishni boshi ilgari shaytonlarki teskari aka. Xudo xolasa mana qo'ydi ko'ring. Mana maza qilib suyagi buzuq variantida. Akalar ey, bosaveradigan yeri. Xudo xolasa bu 3-partiyamizda 3-partiyamiz ham o'z nihoyasiga yetdi. 2 million 800 dan bir joyga olaman degan obunachimizga доставка si qaygacha? Toshkentgacha besplat. Toshkentgacha бесплатно yetkazib berishadi inshaalloh. Xudo xolasa bugungi съёмка miz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi съёмка mizgacha ko'rishguncha.